Aka, 360 oladi ani. Запрещён ga. Shaxmatingiz yo'q-ku, ehtiyot bo'ling. O, nari bet turibdi. Taksi oku ukalar, mana shu videoni максимальный репост tarqatib qo'yinglar. Xullas, mana bu hamma biladigan Ganga мороженое, mana bu yoq Chorsudan keladigan taraf, mana bu yoq Abayga ketadigan. Mana shu остановка ga rosa ko'p заказ tushadi. Mana ovantda, mana yaqinlashtirib ko'rsataman, 360 kamera bor. Mana shu tominglarda shaxmatinglar bo'lmasa, xullas 2 minimalga a'zo qiladi. Mashina xuddi narigi betida ham bor. Bankka oldida narigi betga mashina qo'yib qo'ygan. O'shanga ehtiyot bo'linglar. Mana shu videoni максимальный репост tarqatib qo'yinglar. Taksi qiladigan aka ukalarga kimgadir foydasi tegib qolsa, savob bo'ladi. Joninglar sog' bo'lsin, bizani kuzatishda davom etinglar.